Hammaga bugun bizlar shunaqa o'yin o'ynaymiz. To'rtinchi qism. Kutib olinglar to'rtinchi qismni. Assalomu alaykum hammaga. Bizlar ikkalamiz dugonamiz. Hozir bizlar to'rtinchi qismni chiqaramiz. Uchinchi qismni chiqarib qo'yibmiz. Hammangiz obuna bo'linglar. Obuna bo'lib kuzatib boringlar. Agar obuna bo'lsanglar. Ana, man ukam ham bor yonimda. Ukalarimiz ham bor. Ikki ukamiz, ikki dugonamiz. Hamma ko'chalarda dim ko'p odam. Shustri ko'rsangiz agar. Birisi yugurib do'konga boraman deb, birisi yugurib мороженое olaman deydi. Agar miyani aytaman. og'ritib yuboradi. Miyani og'ritib jilib ketasan. Да. Sizlar hali bu obuna bo'lsanglar, bizlar o'zi Toshkentdamiz. Samarqanddamiz, bizlar maza qilib, yeb ichib, kola, meva mevalar olib o'tiribmiz. I am so, Ha, but it is shunaqa. also kind of refreshing. That was surprisingly nice. Shunaqa ukam ham shunaqani o'tadi. O'zi nechasi? Oh, it is cold. 8 yosh. That's refreshing. Bir ukamiz kichkina 4 yosh. Так, I am so, but it is also kind of refreshing. Sovuq ekan suv, sovuq deb turibdi. Shunaqa zo'r Yes, I am getting. o'yinlar ko'rmoqchi bo'lsanglar, bizlarga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqadan 4 ta qism chiqaramiz. Ayoq 5 ta. 5 ta qism chiqaramiz hozir minakay. 5-chini, 4-chini chiqaryapmiz. Ertaga kommentariyaga yozib ketinglar. Bizga shunaqa Ertan soat 6 da ko'ramiz. Agar yozmagan bo'lsanglar, aytib qo'ying. Xafa bo'lib qolaman, 5-qismni chiqarmay qo'yaman. Undan keyin esa biza Barbie degan o'yindan 6 qism bo'ladi. 6 qismdan 6 kun etmaymiz. Bir kunning ichida chiqaveramiz, 2 kun chiqaraveramiz, xo'pmi? Undan keyin Nastya degan ham bor. Ana shu o'yinni 7 qism etamiz. Да? Biza mazza qilib yeb ichib o'tiribmiz. Mana bitta iPhone bor, ikkita iPhone bor. Begona mechikana ukam bor. Shunga мороженое berdik, suv berdik, mazza qilib ichib o'tiribdi. Biza esa kola ichib o'tiribmiz. Ana aytyapti. Ha deb astan so'raydi. Ha, yuvosh bechora. Hozir sizlarga Oh, you need that? That's funny. Anything for you, I'm glad I could assist. Obuna like bosib qo'yinglar. Obuna like bosib qo'yinglar. Shunaqa Obuna bosing, like bosing, maza qilamiz. Kommentariyaga yozib qo'ying. Mazza qilyapmiz deb. Mazza Videolarni ko'rib. Penny earned. Undan keyin qaranglar, sizlarga bir gapim. Ukamda, yonimda ikkita ukam borda, Sushtri. Uchinchisi esa yumshoq, oppoqda. Undan keyin u gaplolmaydi. Planshet ko'rib o'tirsa, ha ha deb gapirmaydi. Hozir ham ha deydi. Oh, Yumshoq yeah, I guess I am ha getting. deydi. I'm thrilled. You've definitely just improved my night. That hurt. Tar. Shunaqada. Your job's easy. Find me on the list and let Hozir bunaka masxara bo'lib keladi. Endi buni hozir nishta qo'ysak bo'ladi, o'ldirmas, nima qilsak bo'ladi. Ha, men tekshiraylik. You're a little Tekshiryapman. too handsy for my taste, idiot. That Qo'y oyog'i. Boltaga tushib ketmadimi? that is not useful, idiot. Shunaqa o'yinlar ko'p chiqaring, chiqaring deb kommentariy yozinglar. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. O'yinning otini bizlarga yozib tashlasanglar kommentariyaga, bizlar ana shu o'yinni o'ynab sizga ko'rsatamiz. Okey? Kommentariya bosing. Qo'rqinchli bo'lmasin biroq, qo'rqinchli bo'lmasin, qo'rqinchlidan biz qo'rqamiz. O'zi man 10 yoshman. Hammamiz qo'rqaman. qiz bo'lamiz, bilasizku. Bizlar lekin kichkina bo'lib anani video chiqaramiz hammamiz. Mana. Omonxonga. Obuna bo'lib qo'yinglar. Omonxonni bilasiz, ko'rganmisizlar? Omonxon judayam zo'r. Bizlar to'rttalamiz ko'ramiz hozir. Ko'ramizda. Mehmoq degan ukam bor, yomon qo'rqmaydi. Omonxonni qo'rqinchli videolarda "Omonxon video chiqardimi?" deb keladi yonimga. Hami? Ha. Necha qadamlar ketmay eshitmadim. Shu yerda o'tiramiz. Ha? Next time, learn some manners before. This is outrageous. I'm reporting this to management. Hozir planshet ko'rib o'tiribdi. Try not to break it. Ikkita iPhone'da planshet bor. Maza qilib. Let amateurs like you make decisions.